BBC o'zbek xizmati da chiqqan bir maqola bo'yicha menga 13 ta o'quvchimiz savol yuboribdi. Rumolni taqiqlashdi, to'g'ri deb topgan sud hukmi haqida. Men adliya vazirligida ishlamayman. Men prokuratura sud sohasida ishlamayman. Lekin ozmi ko'pmi bu sohalardagi qonunlarni yaxshi bilaman. Va men O'zbekiston oliy rahbariyatiga aloqam yo'q. Men jurnalistman. Jurnalist sifatida men sizga bugun aytmoqchiman. O'zbekiston oliy rahbariyatida kim shu mavzuni nazorat qilayotgan bo'lsa, prezidentning yonida kim o'tirgan bo'lsa, bu odamlar o'z vazifasidan ozod qilinishi kerak. Qanday qilib rumolni taqiqlash mumkin? Sud qarori noto'g'ri. Bu sud qarorini chiqargan sudya ham javob berish kerak, Bu sud qaroridan keyin O'zbekiston diniy musulmonlar idorasi ham hamma birdaniga oyoqqa qo'shig'ini chappa aylantirib, endi hijobgami nimaga o'tibdi ular? Ro'mol emas, biz hijobni taqillaymiz debdimi? Men tushunmadim. Konkret gap shu. Bu sudga kim topshiriq bergan bo'lsa, oliy rahbariyat tomonidan yoki prezident tomonidan noto'g'ri topshiriq. Qoyilmisiz? Men Toshkentda turib yana o'shanday gapiryapman. Ana shunday bo'lish kerak. Jamiyat ana shundagina rivojlanadi va O'zbekiston prezidenti ana shunday bahsu munozaralar maydoniga rozi bo'lgani uchun men qo'rqmay u kishini ruxsati bilan kecha men Toshkentga kirib, bugun mana shunday fikrimni aytyapman. Mana shunday bo'lgina jurnalistika rivojlanadi. Savolingizga javob berdimmi yo'qmi? Ro'molni taqiqlab xato qilishgan.